Assalomu alaykum. Fikrat tahlil dasturini davom ettiramiz. Tilla bo'yicha barcha savollaringizni tayyorlab olishingiz mumkin. Oltin vasvasasi haqida bugun suhbatlashish uchun biz studiyamizga doimiy ekspertimiz, iqtisod fanlari doktori, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi strategik rivojlanish, nega o'qiyapman? Chunki nom o'zgardi. Strategik rivojlanish va islohotlar agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Abdulla aka Abduqodirov studiyamizda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdulla aka xush kelibsiz. Rahmat. Ko'p kelib turing endi. Bo'ladi. Bizning asosiy ekspertlarimizdan biri Fikratda juda tahliliy chiqishlari bilan tanilgan Abdulla akani keyin olib ketib qolishgandi. Va endi orada juda kam chiqyaptilar, ammo bizga ular juda zarurlar. Abdulla aka, bugun jiddiy savollar qanday tilla bilan bog'liq. Mana biz bu haqda boshqa ekspertlarimiz bilan ham suhbatlashamiz. Nimagadir to'satdan xuddi bir g'arbda bir vaqtlar bo'lgandek oltin vasvasasi. Endi u vaqtda hamma tilla qazib olish uchun o'zini tashlagan edi. Bugun esa oltinning narxlari shu darajada ko'tarilyaptiki, mutaxassislar ham biroz qarab turibdi. Va odamlarda savol, pulli dollarda emas, endi tillada saqlaylikmi degan. Abdulla aka, nimadan boshlandi o'zi? Bu yerda aytib o'tish kerakki, oltinning narxining o'sishi dunyoda ishonchsizlikning ortishidan boshlandi va oltin bilan bog'liq bo'lgan aktivlardan foydalanishni, to'lov vositalaridan foydalanishni AQSh o'zi uchun siyosiy va iqtisodiy qurol sifatida foydalanishidan boshlandi. Bu qurol sifatida foydalanish Eronga qo'yilgan sanksiyalardan boshlandi. Shimoliy Koreyaga qo'yilgan sanksiyalardan boshlandi. Qarasaki, bu sanksiyalar bu ikki davlatning taraqqiyotini ancha orqaga tortdi. Bir ma'lum to'xtatib ham qo'ydi. Demak, sanksiyalar o'zining ta'siriga ega degan ma'noda Rossiya Ukrainaga hujumi ortidan Rossiyaga bu sanksiyalar keng ko'lamda qo'llanildi. Endi Rossiyaning ketidan bugungi kunda Xitoyga nisbatan ham bu sanksiyalarni qo'llash xavfi turibdi. Ya'ni ikkilamchi sanksiyalar ba'zi o'zbek korxonalariga ham qo'llandi. Qirg'iziston, Markaziy Osiyodagi bir nechta davlatlarda bo'lgan korxonalarga nisbatan, banklarga nisbatan ham ikkilamchi sanksiyalar qo'llandi. Ya'ni bu sanksiyalarning ma'nosi nima? Ya'ni dollar bilan bog'liq bo'lgan operatsiyalar va dollarni to'lov sifatida qo'llanilgan operatsiyalarda AQSh hukumati uni qurol sifatida qo'llab, o'zi yoqtirmagan yoki o'zi ta'sir o'tkazmoqchi bo'lgan mamlakatlar va hududlarda bundan foydalanishga harakat qildi. Bu tabiiyki dollar bilan bog'liq bo'lgan operatsiyalar va to'lov sistemalariga ishonchni kamaytira boshladi. Ayniqsa buni ko'lami kengaygandagi. Ilgari bitta haligi etiklik Eron, Shimoliy Koreya bu dunyo iqtisodiyotida juda ham katta rol o'ynagan davlatlar emasdi. Lekin uni ketidan Rossiyaga tahdid solish va bu tabiiyki dunyoning eng yirik iqtisodiyotlaridan bittasi. Uni ketidan yana Xitoyga tahdid solishi aniq ko'rsatdiki, AQSh bu borada to'xtash niyati yo'q va bu sanksiyalarni yanada kuchaytirish niyati bor va bu majbur qildi o'z navbatida BRICS mamlakatlari doirasida birinchi navbatda Xitoy boshchiligida alternativ mexanizmlarni ishlab chiqish va ayniqsa Rossiyani bilan Ukraina o'rtasidagi urush davomida sanksiyalardan qochish uchun va Yevropa va G'arbga bo'lgan savdo oqimlarini sharqqa o'tkazish uchun Rossiya bu sanksiyalardan chetlab o'tish mexanizmlarini ishlab chiqa boshladi. Rossiya bu ma'noda juda katta yutuqlarga erishdi. Chunki ularda o'zi bu sanksiyalarga ular tayyorgarlik ko'rgan edi va o'zini to'lov vositalarini sistemasini ishlab chiqqan edi. SWIFTga parallel ishlaydigan, lekin xuddi shunday haligi SWIFTdan ko'ra tezroq ishlaydigan va samaraliroq sistemani ishlab chiqqan edi. Va bu tajribani Xitoy ham o'rgandi. Xitoy ham xuddi shu tajriba asosida o'zini to'lov sistemasini yaratdi va to'lov vositasi sifatida yuanni taklif qildi. Lekin yuanni bitta mamlakat haligi valyutasi sifatida shunday katta bo'lishidan qat'iy nazar bugungi kunda endi Xitoy dunyo ichki mahsulotini, yalpi ichki mahsulot, dunyoning yalpi mahsulotini taxminan 20% ga qadarini beryapti, lekin shunday katta bo'lishidan qat'iy nazar bittagina mamlakatni valyutasi sifatida qabul qilish hammaga haligi to'g'ri kelmadi. Shuning uchun bu yerda Xitoy juda bir aqlli ish qildi. Yuanni oltin bilan bog'ladi. Va oltin paritetida yuanni ushlab turishga harakat qilyapti hozir. Va shunga qarab almashuv kursini ham belgilab boryapti. Albatta umumiy savdosida uni baribir haligi dollar bilan bo'lgan savdosi hajmi juda ham katta.
lekin borgan sari o'zini yuan bilan va yuan oltin parasida bo'layotgan savdoni borgan sari kengaytirib boryapti. Bu rasman uni e'lon qilganmi? Rasman Ya'ni e'lon qilgan. U albatta uni yashirib bo'lmaydi, chunki qop ichida qilich yashirgandek bo'ladi. Chunki Xitoy Braziliyada, Yaqin Sharqda, Dubayda, demak Afrikaning shimolida va umuman katta savdo markazlarida yuan, oltin va boshqa tovarlar uchligini ushlab turish uchun clearing markazlari yaratdi. Ya'ni siz dunyoning qaysi burchagida bo'lishingizdan qat'iy nazar yuanni sotib olishingiz mumkin. Uni istagan paytda oltinga aylantirishingiz mumkin yoki oltinni istagan paytda yuanga aylantirishingiz mumkin va Xitoydan istagan molni sotib olishingiz mumkin. bu hali Bretton Woodsga o'xshab ketadigan. O'shanga o'xshagan, lekin ma'nosi haligi boshqacha. Ya'ni oltin bilan yuanni bog'lashga bog'liq bo'lgan katta operatsiya. Aynan bu qadami bilan Xitoy bugungi kunda Swift va oltin bilan bo'lgan operatsiyalarga parallel bo'lgan tizimni yaratdi. Endi albatta bu Xitoyning bu qadami katta miqdorda oltinni talab qiladi, chunki yuan absolut likvid bo'lishi uchun va u absolut likvid tovarga tayangan bo'lishi kerak va bu absolut likvid tovar bugungi kunda oltin, uni hamma biladi. Shuning uchun ko'p miqdorda oltinni Xitoy Xalq banki sotib olyapti. Va buni ko'rgan boshqa banklar ham tushunyaptiki, yaqinda katta o'zgarishlar bo'ladi. To'lov tizimida va dunyo savdosini clearing tizimida katta o'zgarishlar bo'ladi va bu o'zgarishlar tayyorgarlik albatta oltin qiymati bilan bog'liq bo'ladi. Shunga yarasha ular ham bunga tayyorgarlik ko'ryapti. Nima uchun? Agar Xitoy dunyo iqtisodiyotini bir 2-3% berganda hech kim u bilan ishi bo'lmasdi. Lekin bugungi kunda Xitoy ulushi 20% dan ortiq va borgan sari ortib boryapti va iste'mol mollarining taxminan 46% bugungi kunda dunyo iste'mol mollarini Xitoyda ishlab chiqarilyapti. Endi ko'rdikki, mana AQSh bilan bo'lgan qarama-qarshilikda ham Xitoydagi kamyob metallarni masalasi butunlay AQShning eng ilg'or texnologiyalarini to'xtatib qo'ydi. Demak, Xitoyning o'zining ta'sir doirasi bor va bundan u to'la foydalanyapti. Bu yerda bitta narsani ko'rsatish mumkin. Birinchi grafikni ko'rsataylik, hozir ko'rsatamiz. Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda ko'rindi. Yaxshi. Mana bu ko'rib turganimizdek dunyodagi bor haligi dunyodagi hamma aktivlar deb atalgan aktivlarning umumiy qiymati. E'tibor bering. Ya'ni oltin shunda 12 trillion 12 trillion turli haligi kartinalar, haligi san'at asarlari 18 trillion, boshqa haligi demak mashinalar va boshqa haligi nima kolleksiya narsalar, ular taxminan 6 trillion, lekin boshqa equities deydi, ya'ni assetlar, ya'ni boshqa aktivlar 115 trillion. Ya'ni bu juda ham katta haligi. Ya'ni bu dunyoning boyligi. Buni orqasida 115 trillionning ortida nima turibdi? Uni hali buncha katta bir haligi pufak bu. Abdulla aka, mana shu yerda sizga savollarim juda ham ko'paydi. Endi qarang, 115 trillion bor. Hozir pastga tushyapti. Ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, buni ortida 115 trillionlik hech narsa yo'q hozir. Yo'q, unday deyolmaymiz. Nima borligi juda ham mavhum. Mavhum. Chunki hozir pastga tushamiz. Demak, 330 trillion miqdorda bugungi kunda nima demak, ko'chmas mulk bor butun dunyoda. 330 trillion. 330 va e'tibor bering, shunga deyarli teng bo'lgan 300 trillion miqdorda har xil qimmatli qog'ozlar bor va aylanayotgan butun dunyodagi pullar bugungi kunda 120 trillionni tashkil etadi. Mana shuni hammasi demak 900 trillionga yaqin, bir kvadrillionga yaqin demak aktivlar aylanyapti-da. Endi savol beriladi. Xo'p, dunyo haligi xalqlarni ishlab chiqargan yalpi ichki mahsuloti shunga tengmi yo'qmi? Yo'q, bundan ancha kam. Ya'ni butun dunyo ishlab chiqargan yalpi ichki mahsulot bu ko'rsatkichlardan ancha kam. Qiziq. Shunda-da qiziq. Demak, ko'rib turibmizki, qayerdadir bu yerda pufak bor. Yo bu pufak haligi baholangan ko'chmas mulk narxida bo'lishi mumkin. Ya'ni oshiqcha baholangan. Ortiqcha baholangan yoki ishlab chiqarilgan qog'ozlar agar bitta
jiddiy bir voqea bo'lsa ularni qiymati nolga nolga aylanishi mumkin. biron bir mamlakat defoltga uchrasa yoki bugungi kunda mana 120 trillion pul aytilyapti. Buni asosiy qiymati dollarda, lekin bilamizki dollarni to'lov quvvati borgan sari tushib ketyapti. Boshqa valyutalarga nisbatan borgan sari tushib ketyapti. Demak, bu 120 trillion ham haqiqiy narxi bugungi kunda ancha pasayib qolgan. Endi mana equities degani, ya'ni aktivlar degani 115 trillion, bu ham kichkina summa emas. Ularni ham orqasida turgan turli aksiyalar, qaysidir kompaniyadagi urushlar va hokazo va hokazo. Bonds degani bu nima, mamlakatlar, davlatlar ishlab chiqargan qimmatli qog'ozlar. U equities asosan turli xususiy kompaniyalar joylashtirgan qimmatli qog'ozlar. Shuning uchun qaysi biridadir qaysidir miqdordagi pufay borligi bu aniq. Va bu pufay bugungi kunda borgan sari pishib kelyapti, yorilishga. Pufak borligi aniq, lekin qaysi birida qay miqdorda, hammasida borligi aniq. Hammasida borligi aniq. Lekin bizda umuman dunyoda so'nggi 100 yilda iqtisodiyot bo'yicha juda ko'p ilmlar qilinganki, shunda ham bilib bo'lmaydimi? Yo'q, chunki buni nima desam ekan, talab va taklif va to'lov qobiliyati aniqlaydi. U qaysi tomonga o'zgaradi va qaysi voqealar orqali o'zgaradi, bu juda ham mavhum spekulyatsiya hozir. Mana hozirgi Amerikadagi voqealar nimaga olib chiqadi? Agar grajdanlar urushiga olib borsa, bitta ssenariy. Agar unga olib bormasa, ikkinchi ssenariy. Keyin bugungi kundagi G'azo konflikti, u qayoqqa olib chiqadi? Agar butunlay haligi Falastin huquqlarini inkor qilish bilan tugaydigan bo'lsa, bu juda ham katta talafotlarga olib kelishi mumkin dunyoda. Agar ikki davlatchilik va Falastin davlatining huquqini himoya qilish bilan bo'lsa, demak huquq joyiga keldi va ustunligini topdi. U butunlay boshqa ssenariy. Shuning uchun bugunni hozirdan bu voqealar, olamshumul voqealar, Ukraina konflikti ham bunga katta ta'siri bor. Xullas, ya'ni umuman tendensiyani aytishimiz mumkin. Umumiy tendensiya shuki, birinchi, mamlakatlar o'rtasidagi ishonch yemirilib bormoqda. Ikkinchisi, mamlakatlar o'zini qudratini qurol vositasiga aylantirib, bu qurolda, ya'ni texnologik haligi ustunligini qurol vositaga aylantirgan va mamlakatlar butun dunyoga o'zini to'lov vositalarini, masalan Amerika, G'arb, to'lov vositalarini, to'lov qoidalarini va savdo-sotiq qoidalarini o'zlari kiritib turib, endi o'zlari undan orqaga chekinyaptilar va bu ishonchsizlikni yanada kuchaytiryapti. Shuning uchun bu tendensiyalar shunga olib kelishi mumkinki, ular boshida kiritgan o'sha Bretton Woods kelishuvlaridan keyin kiritilgan tizim bugungi kunda ularni yutug'idan ko'ra kamchiligiga aylanishi mumkin. Chunki mana biz ko'rsatgan juda katta aktivlarning miqdori ko'rib turibdiki, bular asosan dollarda belgilangan. Tushunyapsizmi? Bu dollardagi miqdorlari. Hammasi dollarda hisoblangan. Hammasi dollarda hisoblangan. Shuning uchun bu keyin yana ko'rsatishimiz mumkin. Mana shu tendensiyalarning natijasi sifatida mana hozir ko'rsatsak bo'ladi. Oltinni sotib olish, oltinning narxini o'sishini grafikini bitta ko'raylik. Yo, bu bundan oldingisi ko'rsatadi, cho'qqiga chiqib ketgan. Mana shu. Mana Xitoy tomonidan demak sotib olinayotgan haligi oltinning miqdori. Mana bugungi ko'rib aynan so'nggi yilda keskin oshgan. Va bu Shanxay oltin bozorida taklif qilinayotgan stok, bu ya'ni olib sotilayotgan oltinning miqdori bu bir kunda. Mana shunday o'sib boryapti. Birjada o'sib oltinni umumiy operatsiyalar soni shunchalik o'sib boryapti. Ya'ni oltin bugungi kunda eng aktiv sotilayotgan va olinayotgan aktiv. Endi nimani ko'rsatadi bu? Kimdir doim oltinni sotyapti, kimdir doim oltinni sotib olyapti. Endi likvid tovar. Eng likvid tovar. Bir. Ikkinchisi, endi boshqa banklardagi rezervlar ham shuncha oltin rezervlari shu grafikaga nisbatan o'smayapti-da. Ya'ni ko'rishimiz mumkinki, boshqa grafik ko'rsatdik, haligi banklardagi rezervlarning o'sishini. U rezervlar bilan solishtirsak, u rezervlar sekin-asta o'sib boryapti. Mana bu. Mana. Ya bu mayli, bu bunda tursin. Yo'q, boshqa qaysini aytibdi? Shuni olib chiqing shogirdlar. Xullas, u yerda ko'rishimiz mumkin, boshqa banklardagi oltin rezervlari jam bunaqa tog'ga o'xshab o'sib ketayotgani yo'q. Ya'ni sekin-asta o'sib boradi. Ya'ni Xitoy keskin farq qilyapti. Yo'q, Xitoy ham sekin-asta o'stirib boryapti o'zining oltin rezervlarini. Lekin hamma gap shundaki,
biz faqat rasmiy operatsiyalarni ko'ramiz. Uning ichida norasmiy operatsiyalar juda katta va nisbati uni birga bir bugungi kunda. Ya'ni 1 tonna oltinni rasmiy olib deklaratsiya qilib uni hammaga aytyapti, lekin yana ustidan 1 tonna olganini uni hech kim ko'rsatmayapti. Ya'ni buni ham grafikini men topgan edim, men tashlab qo'yamiz haligiz ko'rsatuvimizga ulanma sifatida uni ham topib ko'rish mumkin. Endi mana qarang, boya biz aytdikki, eng katta aktivlar bu uy-joy qiymati. Lekin bu uy-joy qiymatlarining eng katta aktivlari Xitoyning o'zida va AQShda. Ikkita qarama-qarshi turuvchi mamlakatlarda uy-joy aktivlarining qiymati mana ko'rish mumkin. Undan keyin Yaponiyada, undan keyin Buyuk Britaniyada, undan keyin Avstraliyada ko'rishimiz mumkin. Lekin ko'rib turibmizki, ayniqsa demak Xitoyda va Amerikada uy-joylarning qiymati, umumiy qiymati eng katta. Va bu yerda ham ko'rib turibmiz, ya'ni uy-joylar, aholi uy-joyi fix imkon instrument, ya'ni aniq nimalar. Endi Amerika bilan AQShni Xitoyni solishtirdik. Ya'ni fix imkon, ya'ni daromadi aniq belgilangan aktivlar, bular endi o'sha haligi markaziy banklarning bondlari, treasury billari va Amerikada 48 milliard, kechirasiz, trillion, 48 trillion va Xitoy bo'yicha 19 trillionni ko'rsatyapti. Va xususiy korxonalar chiqargan aksiyalar Xitoyda 13 trillion, Amerikada 47 trillion. Mana buni o'zi mana bilish mumkinki, agar bu boya biz aytgan puf yorilsa, qayerda birinchi bo'lib yoriladi va qanchalik qaqshatqich yorilishini ko'rsatadi. Shuni o'zidan ko'rish mumkin. Shuning uchun ham oltinga, ya'ni biz aytgan 3 ta tendensiyani yig'inmasi sifatida oltinga bo'lgan narx keskin oshib boryapti. Va buni orqasida turgan o'sha ishonchsizlik va endi mamlakatda nima qilish kerak? Savdo-sotiq olib borish kerak-ku, hayotini to'xtatib qolmaydi-ku. Rossiya o'zining iqtisodiyotini butun sharqqa qaratdi. Asosiy partnyorini demak Xitoy deb belgiladi, Hindistonni belgiladi va Eron bilan savdo qilyapti. Markaziy Osiyo bilan savdo qilyapti. Janubiy Sharqiy Osiyo bilan savdo qilyapti. Majbur bo'ldi. Chunki G'arb Rossiyaning tovarlaridan deyarli butunlay yuz o'girdi, lekin baribir gazini, neftini sotib olyapti. Boshqa qo'llardan bo'lsa ham. Albatta. Ikkilamchi qo'llardan bo'lsa ham. Endi shundan keyin Xitoy ham xuddi shu ahvolda, Hindiston ham xuddi shu ahvolda, o'zining iqtisodiyotini arzon bir energetika manbasi turganda qimmatini sotib olishga qaratmaydi-ku. Sanksiyalardan qo'rqqani bilan, lekin bilishadiki, ular ham, Xitoy ham, Hindiston ham Amerika hamma bilan urushib, hamma bilan haligi yengib chiqa olmaydi. Albatta. O'zi Rossiyani masalan iqtisodiy salohiyat, bu dunyodagi Xitoy va Hindistonning salohiyatlarini birdaniga qo'yganda solishtirib bo'lmaydi. Uning orasida Braziliya bor. Uning orasida Janubiy Koreya bor, Janubiy Afrika bor, uzr. Va hokazo, va hokazo. Ya'ni hammasi bilan urushib, hammasi bilan g'olib chiqa olmasligini hamma biladi. Shuning uchun ham ular bugungi kunda baribir hamma imkoniyatlar va risklarni solishtirib turib, Rossiya bilan savdo aloqalarini kengaytirib boryapti. Rahmat abla, endi mana shunga qo'shimcha savol. Ishonch bu yerda AQShga nisbatan sinyaptimi, o'lyaptimi yoki umuman jahon moliya tizimigami? Endi shuning ichidagi ba'zi bir savollar, Xitoy baribir shu uslubga kelarmidi? Deylik, Amerika Qo'shma Shtatlarining bojlar siyosati yoki Rossiyaga nisbatan qattiq sanksiyalari yoki Xitoyga nisbatan siyosatidan qat'iy nazar Xitoy baribir shunga kelarmidi yoki unga avvalgi iqtisodiy model, deylik, o'sha Bretton Woods bo'yicha ketayotgani ma'qulmidi? O'sha dollarning gegemonligi mana shu ma'qulmidi? Va yana nozikroq savol, yoki Xitoy ataylab AQShni sindiryaptimi? Yo'q, Xitoyning bunday niyati yo'q. Xitoy hech qachon qichimagan joyini qashiydigan mamlakat emas. Xitoy bor tizimga doim moslashib kelgan tizim va mamlakat. U hech qachon birovni challenge qilib, men undoq qilaman, adyollarni o'zimga tortaman degan mamlakat emas. Shuning uchun ham uni niyati bo'lmagan aslida. Lekin ko'rsaki, bu sanksiya va ishonchsizlik rejimi bitta mamlakatdan ikkinchi mamlakatga o'tib kengayib boryapti va hamma biladiki, AQShning eng katta raqobatchisi bu Xitoy. Ya'ni bir kun kelib bu Xitoyga ham xuddi shu mexanizmlar qo'llaniladi. Shuning uchun u kunni qachon kelishini kutmay, Xitoy oldindan tayyorgarlik ko'rgan va bu instrumentlarni oldindan rivojlantirib borgan. 2014-yilda Rossiyani Qrimni bosib olishi va uning orqasidan Ukrainani urush boshlanishi Xitoydagi bu jarayonlarni tezlashtirdi xolos. Lekin umumiy ishonchsizlik aytayapman-ku, ancha oldindan boshlangan. Bu o'sha sovuq urush tugashi bilan
mana sovuq urush mana yo'q 90-yillardan, ya'ni 90-yillar. sovet tizimi yiqilgandan keyin hammada bir qandaydir umid bo'lgan. Bundan buyog'iga endi biz birga ishlashsak bo'ladi, dunyo bir qutbli bo'lib dunyo bir qutbli bo'lgandan keyin bir qutblikni o'zida mas'uliyati bo'ladi. Bu mas'uliyatni his qilib butun dunyo xalqlariga bir xil qadriyatlarni tarqata oladi degan umid bor edi. Lekin bu umid saldan keyin 90-yillarni 94-yildan keyin bu umidlar puchga chiqdi. Ko'rindiki, bir qutbli bo'lgandan keyin bu qutb hech kim bilan kelishishga xohlamadi va o'zini qadriyatlarini, o'zini manfaatlarini birinchi qo'ydi va boshqa mamlakatlarni o'ziga tobe sifatida qarab ularni manfaatlaridan umuman chiqishmay qo'ydi. Va o'sha paytda to'g'ri Xitoy juda ham zaif edi, lekin Rossiya bilan birga Xitoy ham o'sib bordi va bugungi kunda ko'rib turibmizki, qanday qudratli quvvatga ega. Ya'ni bunga Amerika Qo'shma Shtatlarining siyosati sabab. Albatta. Ya'ni yoki baribir qattiq rivojlanayotgan Xitoy baribir shunga kelarmidi degan savol. Yo'q, birinchi baribir boshlangan trigger deb shu Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arbning umumiy haligi mensimaslik siyosati desak to'g'riroq bo'ladi. Mensimaslik va boshqalarga nisbatan o'zini yuqori tutib, o'zini manfaatlarini birinchi qo'yishi va boshqalarning manfaatlarini umuman kelishmasligi, inobatga olmasligi bu eng katta trigger bo'lgan. Lekin baribir bu darajada kattalashib iqtisodiyoti dunyoda mana birinchi paritet bo'yicha o'zi birinchi o'ringa chiqib bo'ldi. Deylik, umuman dunyoning eng katta iqtisodi bo'lishga da'vogar bo'lgan Xitoy baribir dollar bilan kelishib yasharmidi? Hozir ham kelib yashaydi, bundan keyin ham kelishib yashaydi. Keyin ham hattoki. Keyin mana boya ko'rsatdik biz, boyagi birinchi mana shu nimaga qaytadigan bo'lsak, buncha aktivlarni yuan bilan bu qoplash hech qanaqa niyati yo'q Xitoyni. Bu aktivlar dollarda qanday baholangan bo'lsa, dollarda shunday turaveradi. Unga ma'qul. Bu dunyo valyutasiga yuanni aylantirish hech qanaqa niyati yo'q. Faqat Xitoyning niyati uni savdo imkoniyatlariga, potensialiga hech kim xalaqit bermasin. Va buning uchun har qanday tazyiqdan qochadi. Dollar tazyiqi, to'lov vositalari tazyiqi, har qanday boshqa tazyiqdan. Va o'ziga ishonchni oqlash uchun eng likvid bo'lgan aktivni o'zi uchun eng muhimni biladi va bu oltin. Shuning uchun ham oltinning zapaslarini borgan sari ko'paytiradi. Biz ko'rayotgan haligi Markaziy bankning yana bir marta aytaman zaxiralari bu rasman e'lon qilingan va audit qilingan zaxiralar. Audit qilinmagan, e'lon qilinmagan zaxiralari birga bir bo'lishi mumkin, balki undan ham ortiq. Endi hozir har qanday nima sifra, spekulyatsiya, lekin shunday daniylar bor, men uni ko'rsataman. Bu grafiklar tuzilgan va ko'rsatilgan. Qiziq holatda dunyoda 12 trillion oltin bor. Ya'ni 12 trillionga baholangan oltin borda dollar hisobida. Lekin boshqa ko'rsatkichlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, juda ham katta raqamlar. Ularni ortida nima turibdi degan savol paydo bo'ladi. Masalan, mana ekranda mana 12 trillion AQSh dollarlik dunyoda oltin bor ekan. Lekin san'at asarlari va boshqa kolleksiyadagi o'sha asori atiqalarni o'zi 18 trillion. Nimada 18 trillion Abdulla aka? O'sha dollarda baholangan narxi kimdir o'sha bu talab bilan taklif hammasi. Bu narxlar oltindan tashqari, oltin ham o'zi aslida talab bilan taklif. Bular hammasi talab bilan taklifni o'rtasidagi muvozanat. Orqasida nimadir turish kerak emasmi? Orqasida mana uy-joylar turibdi, o'sha demak nozik san'at asarlari turibdi, aksiyalar turibdi, korxonalarning ulushi turibdi va hokazo va hokazo. Masalan, shular hammasi sotaman deb qolsa, nimaga sotadi? Kimdir sotib olish kerak-ku. Sotaman deb qolsa hammasi kimdir sotib olish kerak. Buni yarmisi sotaman desa, yarmisi olish kerak. Ya'ni bitta muvozanat bo'lish kerak-da. Shuning uchun ham, ya'ni boyaga bitta grafik ko'rsataylik, bir-biriga nima qilib ketgan. Bitta qaytaylik. Shokirjon. Mana shu. E'tibor bering, mana demak sariqda bu rezervlar. Ya'ni bu rezervlarda oltinni haligi nimasi qiymati bo'lgan. 75-yilda, 76-yillarda, 80-yillarda ham desak bo'ladi. Bu eng haligi yuqori cho'qqida bo'lgan 78% ga chiqqan oltinni rezervlardagi ulushi. 2005-yilga kelib shu keskin tushib ketgan. 2015-yilgacha ham shunday kartina bo'lgan, lekin 2015-yildan keyin e'tibor bering, Ukraina urushidan keyin yana oltin sekin-sekin ko'tarila boshladi umumiy rezervlardan va Amerika bondlari, treasuries haligi mana hozir bu yerda moviy rangda berilgan. Treasury'larning rezervlaridagi qiymati tusha boshladi. Endi treasury'lar borgan sari tushib boraveradi, oltin ko'payib boraveradi. Lekin bir-biriga mutanosib ketyapti. Mana 2015-yilda chunki treasury sotib oltin sotib olyapti. Ko'ring, bir-biriga teskari. Shuni aytaman, teskari proporsional. Proporsional. Juda tekis ketyapti-da.
chunki o'zidan o'zi pul olmaydi-ku. Birinchi bo'lib haligi o'zi uchun riski kattaroq bo'lgan aktivdan voz kechadi. Xitoy uchun riski kattaroq aktiv ertaga AQSh bilan konflikti bo'lsa, Amerikaning qimmatli qog'ozlari. Rahmat. Abdulla aka, endi keyingi savol, bugungi oltinning narxi bu haqiqiy o'zining narxi deyish mumkinmi yoki? Albatta haqiqiy narxi. Agar nima deydi? Yo'q, haqiqiy narxi va haqiqiy narxi emas. To'g'risini aytganda, chunki e'tibor bering. Xitoy oltinning narxi keskin o'sib ketmasligi uchun ko'pgina birga bir aytaman-ku, haligi nima sotib olishlarni ko'rsatmay qilyapti, yashirincha qilyapti. Agar ularni ham dunyo bilgani qo'shganda balki 2 barobar ko'proq bo'lardi dunyodagi narxi bugun. Talab shunchalik katta bo'lardi, tushunyapsizmi? Rasmiy talab bilan norasmiy talab bor, xuddi yashirin bozorda, oltinning ham xuddi yashirin bozori bor. Hamma gap shunda. Oltinni ham bekitib sotib olish mumkin. Bekitib sotirishyapti. Katta miqdor. Albatta, katta miqdorda, ha. Bunday talablar bor. Va nima, har bitta mamlakatda qaysi bitta oltin bo'lsa, staratellar bor, u oltinni yashirincha olib, yashirincha sotadigan. Va bu kichik oqimlardan, kichik irmoqlardan katta bir daryolarga aylangan. Rahmat. Endi mana shu va eng muhimi вторичный lom bor. Uni ham ichida oltin bor, u ham katta miqdorda. O'zi umuman dunyoda hamma shu pul kredit siyosatini oltinga o'tkazish mumkinmi o'zi? Menimcha unga g'arb mamlakatlari butunlay qarshi bo'ladi. Chunki Bretton Woods kelishuviga asosan ular oltindan chiqib ketgan. Oltinga o'zini pul masalasini bog'lamagan. Xitoy esa hozir teskari o'shani bog'lashga harakatida. Unga qarama qarshi Amerika aytayaptiki, biz ikkita aktiv taklif qilamiz. Shunga shu aktivlarga intilishinglar kerak. Bittasi Bitcoin, ikkinchisi markaziy banklarning raqamlashtirilgan puli. Markaziy raqamli pullar. Bu bugungi kunda insoniyat oldida turgan eng katta xavflardan biri. Chunki 200 ta dunyo mamlakatlari markaziy banklari o'zini raqamli bankini pulni chiqargandan keyin u raqamli pullar qayerdadir clearing bo'lishi kerak. Bir-biri bilan hisobotda bo'lishi kerak. Bu clearingni kim qiladi? Yana Amerika qiladi. Ya'ni ularning maqsadi endi butun dunyoda hozir bir 200 mingdan ortiq shaxslar bilan, banklar bilan, 200 ming emas, 2 millioncha uzr. 2 milliondan ortiq moliya institutlari bilan kun ko'rish emas, 200 ta markaziy banklar bilan kun ko'rish. Ularga diktat o'tkazish. Shuning uchun raqamli markaziy banklarning raqamli puli bugungi kunda juda ham katta tahdidlardan biri. Endi buni orqasida nima turgan bo'ladi? Qanaqa aktiv turgan bo'ladi? Kim buni audit qiladi? Kim buni aniqlaydi? Bugungi kunda Bitcoinning orqasida nima turganini kim biladi? Yo'q. Qanday aktiv turibdi? Qaysi hisobiga birdan ko'tarilib ketadi, birdan tushib ketadi? Men o'zim shaxsan super risk deb hisoblayman buni juda ham. Chunki ya'ni volatillik dahshat. Endi ba'zi bir aktivlar, masalan, Tucker Carlson va iqtisodchi bor, demakki, Amerika iqtisodchilari ko'pchiligi aytadiki, buni orqasida Amerikaning CRUsi turibdi, ya'ni Markaziy razvedka byurosi turibdi degan. Demak, Markaziy razvedka byurosining bir quroli bu. Boshqaruvdi, moliya boshqaruvidagi qurol. Lekin keling biroz kriptovalyuta haqida suhbatlashaylik, Abdulla aka, biroz. Mana shu kriptovalyuta o'shani quroli deb aytishyapti. Mana odamlar ishonyapti-ku. Shuni nimasiga ishonyapti? Mana o'zi umuman olganda insonda aniq ushlab ko'riladigan narsaga ishonch bo'ladi. Deylik, oltinga hamma ishonadi. Masalan, agar o'sha 99 bo'lgan oltin bo'lsa, uni hamma ishonadi. Endi 583 ga ham ishonadi, lekin o'sha haligi oltinga hamma davlatlar ham ishonadi, tushunarli, bu yerda savol yo'q. Endi ikkinchi o'rinda bu davlatlar tomonidan chiqarilgan pullar. Unga ham ishonishadi, u yoki bu ma'noda. Deylik, masalan, dollarga ko'proq ishonishadi, deylik, rublga biroz kamroq ishonishadi, yana qaysidir kichikroq davlatning puliga umuman ishonmasligi ham mumkindir, balki. Yuaniga masalan. Deylik, mana shunday u biroz savol ostida. Ammo lekin unda ham sabab borki, masalan, o'sha pullarning ortida davlat turibdi. Oltinning ortida oltin turibdi. Tamom. U o'ziga o'zi javob beradi. Davlat chiqargan valyutalarning orqasida davlatlar turibdi. Siz o'sha masalan uning iqtisodiyotiga qarab, funt masalan davlatlarning aktivlari turibdi. Mana unga ishon. Lekin Bitcoinning ortida nolda Abdulla aka. Abdulla aka. Men hayron qoladiganim, qanday qilib bunga ishonishyapti? Ayrimlar aytayaptiki, bu kelajakda dollarni o'rniga bo'ladi, davlatlar boshqara olmaydi. Men aytaman, davlatlar boshqara olmasa bu aksincha xavf emasmi bu narsa? Bir kunda yo'q bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri. Iqtisodchilar nima deyapti Abdulla?
Ya iqtisodchilar bitcoinga hech qachon ishonmagan, lekin bu avantyuralarni hamma bilib turibdi. Lekin Tramp juda ham Lekin bu lotereya ham avantyura, lekin lotereyaga hamma ishonib oladi lotereyani. Chunki umid qilib odamlarda oladi. umid degan narsa, ishonch degan narsa bu o'ldirib bo'lmaydigan narsa. Chunki ko'pchilik ishonadiki, bitta lotereyani tortib hayotda zo'r bo'lib ketadi va shu umid bilan bir umr yashaydi. Xuddi shunga o'xshagan. Bitta bitcoin olib boyib ketaman. Demak, masalan 1000 qarz berib tursin, shu bilan zo'r bo'lib ketaman, keyin qaytarib beraman degan umidlar juda ham ko'p-ku bizning jamiyatda, hamma jamiyatda ko'p. Unga munosabat shunday ularda. Unga munosabat shunday, xuddi shunday. Bilib turibdi, uni hech qachon nima qila olmaydi, lekin baribir ishonadi, umid qiladi. Ayniqsa birovning puli bo'lsa. Ayniqsa birov. Rahmat. Lekin O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'siri haqida. Chunki banklar o'zini puli bilan ish ko'rmaydi. Keyin turli nima deydi, brokerlar ham o'zini puli bilan ish ko'rmaydi, birovning puli bilan ish ko'radi. Ular aytadi, bozor shunaqa deydi bugun. Ular uchun haligi doim tushuntirish tayyor. Ularning faqat u yerda foizi bor. Ha, men risk qildim, lekin risk o'zini oqlamadi deydi. Shu tamom. Uzr. Banklar bankrot bo'lib ketaveradi. Mana 2008-yildagi 1999-yil risklarda qancha banklar bankrot bo'lib ketdi, o'shalarni aytaylik mijozlariga kimdir kompensatsiya berdimi? Yo'q. Bir tozalab olishdi. Shunday. Bu xuddi shu bitcoin ham bir tozalanib turadigan narsa. Xuddi mana aktivlarga o'xshagan. Mana bu aktivlar ham bir tozalanib oladi. Narxini bir nimalarni yo'q. Bir haligi silkib oladi. Rahmat Abdulla. O'zbekistonga o'tmoqchi edim. Aktivlar to'g'risida gapirganingiz uchun. AQSh davlat qarzi 38 trilliondan oshgani aytilmoqda. Kim to'laydi uni Abdulla aka? Hech kim to'lamaydi. Men o'zimning shaxsiy fikrimni aytaman. Bugungi kunda kim dollar aktiviga va dollar puliga qo'lida bo'lsa, o'shalarni nima deydi? Ayblovchi sifatida Amerika foydalarini hamma to'lashga majbur qiladi bu qarz. Va uni mexanizmlari juda ham ko'p. Men yaqindagina Twitterda e'lon qildim. O'sha mexanizmlardan bittasi o'sha markaziy banklarning demak raqamli valyutalari va bitcoinlar. Dollarning hozirgi qiymatini arzonlashtirib turib, dollar butun mana tasavvur qiling, o'sha demak mana 120 trillion pulli ichida taxminan aytaylik 80 trillion dollarda deylik. Ya'ni pul massasi. Pul massasi 80 trillion dollarda deylik bugungi kunda. Demak shu 80 trillionda to'lov qobiliyati shunchaki kamayib ketadi, 10 trillionga aylanadi. Ya'ni sizdagi mandagi masalan $1000 pulimiz men hozir mana aytaylik 20 mingga bitta mashina oladigan bo'lsa, keyingi dollarga 20 ming dollarga bitta aylanib kelgandan keyin 50 ming dollarga ham bitta mashinani ololmaydi. Xuddi shu mashinani. Ya'ni uni qiymati tushib ketgandan keyin 37 trillion ko'rinishi katta bo'lgani bilan uni qiymati masalan 4 tonna oltin sotib turib uni puli bilan qoplasa bo'ladigan bo'lib qolishi mumkin teoriyada. Ya'ni inflyatsiyaga o'xshagan. Ha, ya'ni men 4 tonna emas, balki 4000 tonna bo'lar, 40000 tonna, uni farqi yo'q. Albatta. Bu ya'ni mana shunday qilib qarz raqam kamaymaydi, lekin mohiyat dollar o'zini inflyatsiyasi keskin ortadi. Va buni kim dollarda aktivi, dollarda baholangan aktivi bo'lsa va dollarda nalishni qo'lda pul bo'lsa, o'sha to'lagan bo'ladi. Abdulla aka, bir kun keladimi shu? Keladi. Baribir shunday keladimi? Baribir shunga keladi. Bu Amerika biladiki, bu 37 trillionni pulni qaytara olmaydi hech qachon va buni birdan bir qaytarish yo'li uni narxini tushirish. Tovar va boshqa aktivlarga nisbatan narxini tushirish, boshqa valyutalarga nisbatan narxini tushirish va bu trend ketyapti hozir. Taxminan qachonlik? Ya, uni aytaman. Nima desam ham bu spekulyatsiya bo'lgan bo'ladi. Albatta. Lekin trend shu. Balki 30 yilda bo'lar, balki 40 yilda bo'lar. Chunki bu pulni to'lab bo'lmaydi. To'lab bo'lmaydi. Bu o'zi davlat qarzi yana oshib boryapti. U oshaveradi, bilib turibdi-ku, baribir bir tiyinga aylanadi. Baribir to'lamasligi. Mana o'zbek so'mi chiqqanda 1 ga 1 deyarli, keyin 1 ga 8 bo'ldi. Keyin mana hozir 1 ga 12 ming. Endi xuddi shunga o'xshaganda endi. O'sha paytda masalan uylar so'mga sotilganda o'sha odamlar qanaqa tushib qoldi. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Ya'ni pul qiymatini to'lov qobiliyati tushib borgan sari uni to'lash oson. Qoplash qarzini oson. Abdulla aka, nega hamma AQSh davlat qarziga qiziqadi bu bir? Ikkinchidan, dollarni sinishiga qiziqadi hamma. Masalan, dollar sinsa,
boshqa davlatlar rivojlanib ketadimi? Aslida dollari sinishidan hech kim manfaatli emas. Dollari sinishi kimda aktiv bo'lsa, kimda haligi qo'lida naqd pul dollarda bo'lsa, ularga juda katta zarar. Shuning uchun dollari sinishidan hatto Xitoy ham manfaatda emas. Rossiya ham manfaatda emas. Ular hammasi dollari stabil bo'lishini xohlaydi aslida. Lekin o'zi aytayman-ku, G'arbni o'zini siyosiy, iqtisodiy va monetar siyosati shunday ularni majbur qilib qo'ydi dollarni aktivlardan qochishga va dollar naqdidan qochishga majbur qilib qo'ydi. Va chunki u to'xtatib qo'ymaydi-ku sanksiyalarga. Bo'ldi sanksiyalar, men taslim bo'ldim, nima desang shuni qilaman deb. Yo'q, qochadi, o'zini ehtiyotini qiladi. Shuning uchun ular majbur qilgani shu. Ya'ni aslida dollar sinishidan hech kim manfaatdor emas va buni stabilligini saqlab qolishdan hamma manfaatdor. Lekin aytayman-ku, AQShni o'zi manfaatdor emas. AQShni uzoq yillik taktikasi va strategiyasi shuki, dollarning to'lov qiymati tushib, boshqa aktivlarga nisbatan bu 37 trillionlik narsani qiymati aslida juda kam bo'lib qolish kerakki, bitta ikkita operatsiyalar bilan buni qayta kamaytirib boraveradi. Ya'ni dollar tushsa boshqa davlatlar rivojlanib ketadi, boshqa valyutalar rivojlanib ketadi degan gap yo'q. Yo'q. Hech qanaqa. U aytaman, o'sha dollar to'lov qobiliyati tushgan sari kimda dollarda ifodalangan aktiv yoki dollarning o'zi bo'lsa, ularni ham to'lov qobiliyati, ularni ham iqtisodiy imkoniyati kamayib boraveradi. Parallel. Lekin buni hozir mana teng ravishda hamma davlatlar ko'rib turibdi. Bu ertaga xaosga olib kelmaydimi? Ya'ni juda ko'pning boyagi oltin valyuta zaxiralari, mana nomida ham oltin valyuta deganda ko'pida valyuta bu dollarda, endi yevro, yuan juda kam tashkil qiladi. Ular ham buni ko'rib turibdi. Ertaga bu qandaydir ular ham birdaniga sotishiga olib kelib, aynan ko'rib turgani uchun hammasi oltinni sotib olyapti-da. Bitta Xitoy sotib olayotganda yo'q. Hindiston ham xuddi shu ish qilgan. Hammasi shunga tayyorgarlik ko'radi. Sekin-sekin albatta. Hech kimga agar bilinib qolsa, hamma bilib turibdi. Men aytmoqchi bo'lganim, bozorlar o'ynab ketadi juda ham. Yo'q, o'shanga yo'l qo'ymaslik uchun hamma ohista harakat qilyapti-da. Adiyollar sekin-sekin tortishyapti. Bu tendensiya davom etadimi? Ya'ni savol shundan iboratki, oltin narxi oshishda davom etadi. Davom etadi. Albatta davom etadi. Endi men sizga aytaman, yana bir xillar menga aytadi, "Ana kuni men buncha edi, buncha." Bu kichkina o'sishlar, tushishlar o'ynayveradi, lekin umumiy tendensiya shundayki ortib boraveradi. Boyaga aytgan faktlarim kuchi ortadiki, ularning kuchi tushmaydi. Birinchidan, ikkinchidan yana bir marta aytaman. Oltinning butun katta qismi bugungi kunda yashirin tarzda savdo sotiq qilinyapti. Agar u yashirin tarzda emas, ochiq tarzda qilinganda edi, oltin narxi albatta faqatgina o'sgan bo'lardi va bozorlarni sindirib qo'yish. Shuning uchun mana ko'rib turibmizki, oltinning narxi, oltindagi bo'lgan savdo sotiq yashirin bo'lishidan hamma manfaatdor. Chunki dollar buncha qadar sinib ketishini va oltin narxi shuncha qadar oshib ketishini hech kim xohlamaydi aslida. Abdulla, yana balki takror bo'layotgan bu qaytmas jarayonmi? Endi de-dollarizatsiya. Buni ham de-dollarizatsiya demaydi. Dollarni nimasini desam ekan, mavqeini tushishi, de-dollarizatsiya emas. Dollarning mavqeini tushishi, rezerv sifatida, to'lov vositasi sifatida. Bu qaytmas jarayon. Bu qaytmas jarayon. Kimning hisobiga? Hamma dollarda aktivi bo'lgan va dollarda naqdi bo'lgan hammaning hisobiga. Chunki kecha 10 ming dollaringizga masalanda bitta mashina sotmoqchi bo'lib, bugun 15 mingga sotib olsangiz, demak 50% ga tushganmisiz? Demak, hamma kimda dollar bo'lsa AQShga ozgina yordam berib yuborar ekan. Albatta. Aynan shu fikr shu. O'z umumiy niyat ham shu. Rahmat. Mana endi yurtimiz bilan bog'liq. Mana shu holatni yurtimizga proyeksiyasi. Bilamizki, e'tibor bering, bu 120 ming 120 trillion. 120 trillion dollardagi ekvivalentdagi pullardan taxminan 18 trillioni naqd aylanib turgan pul. Faqat 18 trillion. 18 trillioni. Qolgani qani? Qolgani naqd endi, tranzaksiyalar, boshqa narsalar. Bankdagi aktivlar. Pul o'tkazish. Rahmat. Xo'p, demak, oltin bu O'zbekistonning asosiy eksport tovarisi bo'ladimi? Shunday. Shulardan biri. Demak, uning narxi ham demak ta'sir qiladi. Eksport moddasi. Mana shunday. Ta'sir qiladi. Hozir O'zbekistonga bu foyda bo'lyaptimi? Albatta foyda bo'lyapti. Ko'rib turibmizki, byudjetning o'sib borayotgan xarajatlarini asosan oltin narxining o'sishi hisobidan qoplab boryapmiz va asosiy eksport tovarimiz ham bugungi kunda oltinga aylangan. Va biz uchun bu katta stimul oltinni ko'proq ishlab chiqarishga. Lekin hamma resurslarning chegarasi bor. Bilamizki, hatto Mo'rintoni ham chegarasi bor.
birinchidan. Ikkinchidan, borgan sari oltinni rudadagi konsentratsiyasi kamayib boradi va uni rudadan ishlab chiqarish tan narxi o'sib boraveradi. Mana yaqinda Otabek Bakirov buni ham e'lon qildi. Bir 10 yil avval 1 tonna oltinni ishlab chiqarish taxminan $750 ga tushardi. Hozirgi kunda 1,5 mingga yaqinlashib qolgan. Oltin o'zini ishlab chiqarish tan narxi. Shuning uchun bu ham haligi faktlardan bittasida o'sib borayotgan tan narxi. Shuning uchun endi bu O'zbekistondagi kartina, boshqa mamlakatlarda sanacha unchalik emas. Shuning uchun aytmoqchimanki, borgan sari oltinning umumiy zapaslari banklarga o'tib boraveradi yerdan. Yerdan qazib olib pul olamiz deydi, banklarga o'tib boraveradi va banklar buni to'lov instrumentiga aylanib, uni keyin manipulyatsiya yana ko'payadi. Albatta, mana bizga xos foyda ekan biz va bu kamayib boradi oltin. Endi tabiiy, endi qazilma boylik bo'lgandan keyin u kamayishga qarab ketadi. Biz qanday foydalanib qolishimiz kerak hozir va biz shunday foydalanyapmizmi? Va shu savolga juda ham rahmat. Endi men shaxsiy fikrimni aytaman. Men istardimki, shu oltinni hozirgi konjunkturadagi pozitiv o'zgarishi, biz uchun pozitiv bo'lgan o'zgarishdan foydalanib turib, biz zaxiralarimizni ko'paytirishimiz kerak. Zaxiralarni fizik hajmini ko'paytirishimiz kerak emas. Qiymat hajmini emas, fizik hajmini ko'paytirishimiz kerak. Chunki mana ko'rib turibmiz, baribir shunga taqaladi bir kun kelib. Dollar aktivlarimizni to'lov qobiliyati tushib, ularning narxi tushib boravergandan keyin biz tabiiyki oltindagi depozitlarimizni, oltindagi zaxiralarimizni ko'tarishimiz kerak. Dollardagi aktivlarni boshqa aktivlarga aylantirishimiz kerak. Hatto boshqa valyutadagi aktivlarga ham aylantirishimiz kerak va sekin-sekin tashqi savdoda ham faqat dollarda emas, boshqa valyutalarda ham savdolarga o'tishimiz kerak bo'ladi. Chunki dollarni to'lov qiymati, to'lov vositasi sifatidagi o'rni asta-sekin tushib boraveradi. Ma'lum bir miqdorgacha umuman tushib ketmaydi, umuman yo'q bo'lib ketmaydi, boya aytganimdek. Chunki buncha aktivlarni o'rniga qo'yadigan hech qanday boshqa valyuta yo'q. Balki 500 yilda bo'ladi. Endi 500 yil emas u. 500 yil nima qila olmaymiz. Yaqin bir 20-30 yilda bunaqa narsa bo'lmaydi, aniq. Umumiy tendensiya. Lekin jarayonlarni keskinlashuvi qay darajada bo'ladi va har bir mamlakatga qanday ta'sir qiladi, buni oldindan ham aytish qiyin. Hatto biz oltin ishlab chiqarib, oltin sotuvchi sifatida ham bizga qanday ta'sir qilishi noma'lumda. Chunki agar biz zaxiralarimizni to'plab turib, hali qora kunga tayyorgarlik ko'rsak, bitta ssenariy. Yoki borimizni yeb tursak, u butunlay boshqa ssenariy. Biz hozir qanday yo'l tutyapmiz? Bu ham bo'lsa kerak degan umiddaman, chunki Markaziy bankning statistikasida men ko'rib turibmanki, hozirgi kunda faqat joriy byudjet xarajatlarini yeyapmiz va zaxirani o'sha bor haligi hajmini, qiymat hajmini ushlab turibmiz, sal oshyapti. Lekin fizik hajmi haqida gap ketyapti bu. Jismoniy hajmi haqida. Masalan, oltin narxi oshgan sari uni deylik jismoniy hajmi oshmasdan ham qiymat narxi oshishi mumkin. Masalan, 300 tonna oltinimiz bo'lsa, uni 500 tonnaga chiqarishimiz kerakdir, balki 600 tonnaga chiqarishimiz kerakdir. Men taxmin aytyapman endi. Ya'ni biz ham nafaqat Xitoy Markaziy banki, bizning Markaziy bank ham bu kunlarga tayyorgarlik ko'rish kerak. Boshqa markaziy banklar kabi. Keyin boyaga aytganda raqamli markaziy banklarning raqamli valyutasiga juda ehtiyotkorlik bo'lishimiz kerak. Unga ham katta bir ishonch bilan qaramasligimiz kerak. Chunki boyaga aytayapman, uni ham kliringi kimlarnidir qo'lida bo'ladi va bir kun uni senga qarshi qurol qilib ishlatishi aniq, muqarrar. Rahmat. Oltin bo'yicha bugun kursiga so'nggi savol, keyin yana boshqa savollarimiz bor. Oddiy fuqarolar, oddiy insonlar o'z jamg'armalarini saqlash uchun oltinga murojaat qilishlari kerakmi yoki poyezd o'tib ketdimi? Ya'ni qimmat vaqtga kirib keldi. Hali poyezd yana yo'lida, ancha yo'lida. Demak, oltin bu saqlash uchun yaxshi. Albatta, lekin kuyovlarga, kelinlarga qiyin, haligi yomon yangilikku bu. Endi borimiz shu. Rahmat. Abdulla aka, endi oltin bo'yicha gaplashib oldik. Keyingi masala bu yaqinda bo'lib o'tgan katta tadbir. Bu Markaziy Osiyo rahbarlarining 7-maslahatlashuv uchrashuvi. Biz sizni bilamiz, boshqa formatlar to'g'risida gapirganda ham doim to'xtatib aytardingizki, oldin Markaziy Osiyo dedingiz va bundan hech ham to'xtamasdingiz. Va shu kunlar kelganga o'xshaydi. Va shu 7-maslahatlashuv, suratni ham o'zgartirib qo'ying. 7-maslahatlashuv uchrashuvida shunday bir ajoyib takliflar yangradi. Aynan O'zbekistondan bu maslahatlashuv uchrashuvining formatini o'zgartirish, yanada rivojlantirish
Markaziy Osiyo hamjamiyati bir jiddiy qadam qo'yganga o'xshaymiz Abdulla. Bu juda ham jiddiy qadam. O'ylaymanki, bu hamjamiyat borgan sari kengayib, uni haligi nufuzi ham ortadi va mas'uliyati ham ortadi va uni dunyoda tutgan o'rni ham ortadi. Bu formatlar yanada takomillashib boradi. Uni samarasi ham ortib boradi. Ya'ni ularda doimiy ishlovchi kengashlar paydo bo'ladi. Doimiy ishlovchi ishchi guruh kotibiyat bo'lishi kerak. Chunki kotibiyat butun majlislarni tayyorlab, u yerdagi tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydigan bir organ bo'lishi kerak, ko'rib chiqadigan organ bo'lishi kerak. Chunki biz hali Markaziy Osiyoda umumiy yakon yaratishda hali ancha orqadamiz. Oddiy olaylik, bugungi kunda bitta aydagi ID kartangiz bilan Qozog'istondan boshqa mamlakatlarga chiqishingiz ham hali muammoda. Qozog'iston, Qirg'izistondan boshqa. Shuning uchun bu nima oddiy narsa u undoq olganda-da. Lekin tan olishimiz kerak, prezidentimiz shijoati bilan, tashabbuslari bilan ancha masalalar hal qilindi. Eng muhim masalalardan bittasi o'sha 2017-yildan keyin chegaralarni delimitatsiya qilingani va bu eng og'riqli masalalarni hammasini olib tashladi. Bundan buyog'i hammasi yengil masala. Chegaralar masalasi eng og'riqli va qiyin masala. Bir paytda chegaralar minalashtirilgan edi. Mana Xudoga shukr, hozir mana men qaysi viloyatga borsam ham birinchi bo'lib chegaraga boraman, ko'raman. Odamlar o'tib u yoqdan bu yoqqa o'tib yurdi, bitta pasport ko'rsatib o'tib ketaveradi. Xursand bo'laman. Kimdir davolanishga kelyapti, kimdir ma'lum narsalarni sotgani, ma'lum narsani sotib olgani olib kelyapti. Farqi yo'q. Odamlar bemalol bitta makon deganimiz shu, ilgarigidek hech qanaqa chegaralar bo'lmaydi. Yana yaqinda Qirg'iziston rahbariyati bir tashabbus bilan chiqdi, ichki chegaralarni olib tashlash. Men 100% bunga haligi ovoz beradi. Bu juda ham zo'r tashabbus, lekin bu ichki chegaralarni olib tashlash degani tashqi chegaralarni yaxshi qo'riqlash degani. Mustahkam, birgalikda qo'riqlash degani. Birgalikda qo'riqlash degani. Mana shunga erishsak, Xudo xolasa ichki chegaralar yo'q bo'lib ketadi degan umiddaman. Va bu degani Markaziy Osiyo Shengeni deganda aslida. Bu yerga kelgan turist boshqa joyga ham boraveradi. Makon birligi mana shunda. Keyin bu makon qadriyatlarining orqasidan erkinlik qadriyati kelib keladi. Ya'ni erkin bo'lib, xohlasang qishni Toshkentda o'tkaz, xohlasang nimada Dushanbeda o'tkaz, balki issiqroqdir. Balki nimada Ashxobodda o'tkaz, aniq issiq qishni. Yozni demak Ostonada o'tkaz. Kaspiy bo'yiga borib. Ya'ni makon birligi shu bo'ladi. Buni ketdan demak savdo sotiq erkinligi keladi. Demak birimiz bilan almashganda erkinlikni ko'rgandan keyin kichkina boyvachchalar bor-ku joylardagi haligi monopoliyachilar qolib, ularga toqatsizlik paydo bo'ladi. Ya'ni hamma joyda bir xil erkinlik qadriyatlari paydo bo'ladi. Eng muhimi shu. Odam yurt ko'rgan degani shu deyali bu. Rang oladi deydi. Rang oladi, ha. Shuning uchun bu juda ham muhim tashabbuslar va o'ylaymanki bular o'sib boradi. Va men aytmoqchi bo'lgan asosiy fikr bitta bugungi kunda bu haqda. Menimcha ko'pchilik aytayapti, bunga qanday shimol qaraydi, bunga qanday sharq qaraydi? Yo'q. Sharq bilan ham, birinchidan g'arb bilan ham va shimol bilan ham biz eng birinchi navbatda o'zimizning manfaatlarimizni ustun qo'yamiz va men aminmanki, bizni bugungi qilgan ishlarimiz azal oqibatda sharqqa ham, g'arbga ham, shimolga ham bir xil ravishda juda foydali. Chunki bu yerda osoyishtalik bo'lib, tinchlik bo'lib, savdo sotiq rivojlansa, resurslarni ishlatish va ularni dunyo bozoriga olib chiqish hali baryerlar yo'qolsa, hamma uchun qadriyatli. Hamma uchun teng ahamiyatli narsa. Abdullaga endi mana shu biroz institutsiyalashishiga 7 yil muddat ketdi-da, bu ko'pmi kammi? Tarixiy nuqtai nazardan juda kam. Chunki bilasiz, har bitta mamlakatlarda o'zining ichki elitasini kurashi bor. U ichki elitalarda biron bir konsensusga kelib, boshqa mamlakatlarning elitasini konsensusini kutish, u 7 yilda yuzga berishi, to'g'risini aytganda siyosiy liderlarning siyosiy irodasi aslida. Bu elitalarni hali qaysi biri bunga rozi, qaysi biri norozi, uni hali ko'p ko'ramiz. Boshqa masalalarni hal qilmasligini orqasida ham shu elitalarning kurashi turibdi. Chunki ular hozirgi sharoitga joy moslashib olgan. Kimdir Qozog'istondan unni O'zbekistonga olib kelib turib, ustidan 30% foyda ko'rib maza qilib yuribdi. Ertaga buni bemalol olib ketishni yoqadimi deyman. Ha, kimdir Xitoydan haligi 40 ming turadigan mashina olib kelib 60 mingga sotib maza qilib yuribdi. Va hokazo. Bu joylashib olgan hamma. Shuning uchun bu integratsiya masalalari doim kurash, o'zidan o'zi kelib qolmaydi. Keyin siz ko'p qayg'uradigan mavzulardan biri energetika temasi ham ko'tarildi. Qanchalik bu imkonli? Adashmasam Sadir Japarov taklif berdilar, ya'ni energetikani ichkarida o'zimizda birinchi navbatda hal qilish, o'zaro hal qilish, masalan, deylik, masalan, Qirg'izistonga kerakli gazni Rossiyadan qidirib yurmasdan Turkmanistondan O'zbekiston orqali o'tib qolish kabi masalalar. Qanchalik imkonli sizningcha? Endi albatta imkonli, lekin bunga ham katta iroda kerak, siyosiy va iqtisodiy iroda kerak.
imkoni hamma narsani topsa bo'ladi. Hatto o'sha Rossiya bilan ham kelishsa bo'ladi, Xitoy bilan ham kelishsa bo'ladi. Hamma shartnomalarni qayta ko'rib chiqsa ham bo'ladi. Chunki qayta ko'rib chiqsa bo'ladi. Bo'ladi. Chunki buning uchun o'tirib shu masalani ko'tarish kerak va bu shartnomalarni qanchalik bugungi kunda manfaatlari emas, voqelikka to'g'ri kelishini asoslab bersak bo'ladi. Chunki bu shartnomalar endi bir 15 yillik, 20 yillik voqelikka to'g'ri kelgan shartnomalar bugungi kunda haligi eski kino borki, u knyaz deydi, u suvlar oqib ketdi deydi. Xuddi shunga o'xshagan narsa hozir. Bu bozor va xalqaro munosabatlarda bizni subyektligimiz oshib boryapti. Ilgari kim nima desa, bo'pti deb ketardik, lekin hozir kechirasan, u sal o'xshamayapti, to'g'ri kelmayapti degan joylarimiz bor. Abdulla aka, Ozarbayjonning ushbu formatga qo'shilishi. Bu juda ham katta qadam deb o'ylayman, chunki mana ko'rinib turibdi, agar biz g'arb bilan sharq o'rtasidagi savdoni va logistika markazida bo'lamiz deydigan bo'lsak, Ozarbayjonni bu bu beshikka qo'shilishi tabiiy va kutilgan va haligi yaxshi bir qadam bo'ldi. Chunki Ozarbayjonsiz butun Yevropa bilan va G'arbiy Osiyo bilan va Shimoliy Afrika bilan savdo qilish, demak G'olf ko'rfazi bilan Fors ko'rfazi bilan Fors ko'rfazi bilan savdo qilish juda ham og'ir masala. Va ko'rinib turibdiki, keyingi qadamlarda balki Eron bo'lar va boshqa kengayib ham borarmiz. Afg'oniston, Eron ham bu nimalarga qo'shilib borishi meni juda ham katta umidim. Ayrim g'arb ommaviy axborot vositalarida blok tuzildi deyilgan fikrga munosabatingiz? Ular endi shunaqani yaxshi ko'radi. Ular labeling is all about us deydi. Ya'ni bitta yorliq yopishtirish kerak, bitta yomon narsani ko'rish kerak. Hammasi narsa niyatda. Ularning niyati balki shudir, lekin bizning niyatimiz boshqa. Abdulla aka, endi siz bevosita siz sharhlaydigan mavzu emas, chunki ko'proq tabiat bilan bog'liq masala. Mana shu vaqtda Rossiyada to'satdan Sibir daryolarini Markaziy Osiyoga burish to'g'risida qandaydir gaplar bo'ldi-da. Endi biz hozir aniq bir olib chiqmayapmiz buni. Rossiya Fanlar akademiyasida shu masalalar to'g'risida bir o'ylanishayotgan ekan. Bu ham endi haligi ruscha qilib aytganda mokroy mechta deydi. Endi tasavvur qiling. Bu trubalarni Sibir daryosidan trubada olib keladi endi katta. U nasos qancha ketish kerak, qancha truba ketish kerak, uni izolyatsiya qilish kerak qancha, uni qo'riqlash kerak qancha, unga qancha elektr energiya sarf qilish kerak. Ya'ni u chuchuk suv emas, u ichini albatta to'ldiradi u. Mayli, borani filtr qildi ham deylik, u filtriga qancha pul ketadi. Endi shuni olib keldi, qo'riqladi, u pul suv narxi nech pul bo'ladi O'zbekistonga kelganda? Shuni bitta so'rab qo'yaylik va bu narxi Markaziy Osiyo davlatlari iste'molchilari ko'tara oladimi? Tamom. Shu bilan har qanday diskussiya tugaydi. Rahmat Abdulla aka. Mana so'nggi savol demoqchiman. Bilib bo'lmaydi, so'nggi bo'lmasligi mumkin Abdulla aka. Xuddi Xitoyning so'nggi ogohlantirish kabi. Xitoyning ogohlantirishi endi hozir haqiqiy ogohlantirish bo'lib qoldi. Endi bilinib qoldi. Bir paytlar shunaqa edi, siz aytgancha edi. Yaxshi, buni bilganimiz ham yaxshi. Chunki orqasida harbiy kuch turibdi, harbiy iqtisodiy imkoniyat turibdi. Yetkazib oldi. Bu ham yo'q edi. Juda to'g'ri. Abdulla aka, mana Markaziy Osiyo integratsiyasining hozirgi bosqichini mana taxminan tushunib oldik. Keyingi bosqichlar sizningcha qanday bo'lish kerak? Birinchidan umumiy savdo qoidalarini mana shu Jahon savdo tashkiloti ramkasidan yo boshqa platformadan kelishib olishimiz kerak. Umumiy logistika qoidalarini kelishib olishimiz kerak. Yo'llarni yuklarni tashish qoidalarini, mashinalarni kesib o'tish qoidalarini kesib olishimiz kerak. Umuman ichki chegaralarni yo'q qilishimiz kerak-da. Hamma tom ma'noda. Bu qanchalik sizningcha real? Qachonki Qozog'iston, Qirg'iziston Yevraziyasida, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston ODKBda. Boyaga aytdim-ku, bugungi kunda menimcha Yevrosiyo kontinentidagi hamma mamlakatlar, ayniqsa Rossiyaning o'zi ham Ukrainada bo'lgan to'polondan keyin qancha endi xatolaridan keyin aytaylik, tushundiki, konfrontatsiya qilib, faqat men hukmron bo'laman, sen menga vassal bo'lasan degan siyosat уже o'tmaydi. Shuni tushundi deb aminman bunga. Va bugungi kunda Rossiya ham, Xitoy ham hamma uchun manfaatli bo'lgan modellarni, bo'lgan yechimlarni taklif qiladi. Agar qilmasa, biz ularga ko'rsatib berishimiz mumkin va ularni o'zimiz aytishimiz kerak. Shuning uchun men doim aytardim, avvalambor biz o'zimiz aniqlab olishimiz kerak, biz nimani xohlaymiz.
biz nimaga erishmoqchimiz, buni aniq va ravshan aytishimiz kerak. Shunda ular ham shunga qarab ish tutadi. Abdulla aka, biz yagona valyutani xohlayapmizmi Markaziy Osiyo miqyosida? Yo'q, bu bir tenga qimmat fikr, to'g'risini aytsam. Har qanday valyutaning likvidligi bo'lishi kerak. Bu 5 ta mamlakatda umumiy haligi yalpi mahsuloti birlashtirsa 500 milliardga boradimi yo'qmi? Bu valyutani haligi quvvati nima bilan aniqlanadi? Uni likvidligi 5 ta mamlakat ichida aylanadimi, xolosmi? Biz umumiy savdomiz 5 ta mamlakat bilan borsa 10 milliardga boradi. Shunday. 10 milliard uchun valyuta chiqarmaysiz do'stlar. Har birimizni Xitoy bilan muloqot o'zbek valyutasini o'zi 30 milliard, 100 milliardlik haligi nima. Qozog'iston valyutasi 300 milliardlik likvidlikka ega. 10 milliard uchun valyuta chiqarilmaydi. U foydasi yo'q uni. Demak, bu hozir ko'tariladi. Bu umuman haligi mantiqqa to'g'ri kelmaydigan, umuman haligi qaralmasligi kerak bo'lgan. Uzun iqtisodiy rivojlanishda yagona valyutaning roli qanchalik? Masalan, yevro nazarimizda juda uchib ketmaganga o'xshaydi. Keling, valyuta o'zi nima? Bu to'lov vositasi xolos. Bu texnik vosita. Kelishaylik shuni. Ya'ni ma'lum bir tovar va xizmatlar evaziga sandan ma'lum tovar xizmatlarni olaman. Lekin o'rtasida ekvivalenti valyuta bilan o'lchab olib, o'lcham birligi shu valyuta bo'ladi. Tamom. Uning uchun bu texnik vosita uchun nimadir o'ylab topish shart emas. Boridan foydalanmagan ma'qul. Foydalangan ma'qul. Bu ishonch masalasi. Tushunasizmi? Bu ishonch masalasi. Ertaga kelishishimiz mumkin Qozog'iston bilan yoki hammasi bilan. Mana qozoq tengisini umumiy valyuta qilishimiz mumkin. Bo'ldi, shuni o'zi ham bo'laveradi. Bilamizki, qozoq valyutasini faqat ishonchimiz kerakki, qozoq valyutasini almashuv kursi boshqa valyutalarga nisbatan to'g'ri o'lchanyapti, to'g'ri qilinyapti. Biz shu qozoq valyutasiga nisbatan o'zimizni almashuv kursimizni belgilaymiz. Tamom. Hozir texnik tomondan aynan shunday qilinyapti ham. Ya'ni cross kurslar. Endi yaqin orada kutishimiz mumkinmi? Deylik, masalan, Qozog'istonga borib o'zbek so'mida to'lash, Turkmanistonga borib o'zbek so'mida to'lashni kutishimiz mumkinmi? Nima uchun? Xizmat tovarlari uchun. Yo'q, uni keragi yo'q. Ya'ni mana bir tushuntiryapman. Bor valyutadan foydalanish, yendan foydalanish mumkin. Ya'ni likvidligi kattaroq bo'lgan yendan foydalanish mumkin. Yoki likvidligi kattaroq bugungi kunda bar yevro yoki dollardan foydalanish mumkin. Kechirasiz, yen deb ya'ni yuandan foydalanish mumkin yoki Yaponiyaning yenidan foydalanish mumkin. Xitoy yuanidan istagan likvidiy valyutadan foydalanish mumkin. Nima kerak bor? Yangi valyutani o'ylab topish, yangi mexanizm o'ylab topish. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim o'zimiz valyutalarni bir-birida o'tishi. Agar biz qandaydir sanksiyalardan qo'rqsak, bir nimadan qochmoqchi bo'lsak, bu ishlarni qilish mumkin. Lekin bunaqa tahdid unaqa tepamizda turgani yo'q. Chunki buni o'zini ham narxi bor. Chunki mana qarang. Kelishdik, aytamiz. Chunki kontragentlarga bu juda to'g'ri kelmaydi, siz aytgan shart. Masalan aytsak, O'zbekiston tovar olib chiqib ketsang, sen so'mda to'lagin desak. Hop, so'mda biz oldik uni so'mda. Bu so'mni bizga kerak boshqa mamlakatdan. Keyin qayerga ishadi? Bu so'mni yana dollarga almashtirib boshqa narsani sotib olamiz, boshqa nimadan? Yoki mayli uni valyutasida oldik, Qirg'izistonni manatidan oldik deylik. Keyin uni sotishimiz kerak. U Qirg'izistondan boshqa mamlakatdan narsa olishimiz kerak bo'lsa, manatni haqqa qo'yamiz. Kontragentlarga to'g'ri keladigan narsa emas-da bu. Abdulla aka, rahmat. Sizga rahmat. Ko'rsatdik, ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat katta. Rahmat.